assalomu alaykum aziz muxlis kanalimizga xush kelibsiz polsha ukrainaga nato kuchlarini kiritishni taklif qildi polshada hukmron qonun va adolat partiyasi yetakchisi respublika bosh vaziri o'rinbosari yaroslav kachinskiy ukrainaga NATO ning qurolli tinchlikparvar missiyasini yuborishni taklif qildi bu haqida kiyevda mamlakat rahbariyati bilan muzokaralar yakunlari bo'yicha o'tkazilgan brifingda ma'lum qildi o'ylaymanki bizga natoning tinchlikparvar missiyasi yoki ehtimol o'zini himoya qila oladigan shu davlat prezidenti va hukumati roziligi bilan ukraina hududida faoliyat yuritadigan kengroq tarkibdagi missiya kerak bu qurolsiz missiya bo'lmaydi u tinchlikka xizmat qiladi va insonparvarlik yordamini olib yuradi shuningdek tegishli kuchlar qurolli kuchlar ham himoya faoliyatini davom ettiradi deydi siyosatchi gap amallar va bu yerda juda zarur bo'lgan narsa jasorat haqida ketmoqda afsuski jasorat ko'pincha yetishmaydi deya qo'shimcha qildi u bosh vazir o'rinbosari kiyevga polsha sloveniya va chexiya bosh vazirlari bilan poyezdga yetib keldi ular ukraina prezidenti vladimir zelenskiy bilan uchrashdi